Agar bitta payg'ambar turgan bo'lsa, payg'ambar bir o'zi turibdi. Biz agar shu payg'ambarning yonida borib turibmiz, banaqda million odam kofir zulmatda yurgan bo'lsa, qaysi xursand qiladi bizni? Payg'ambar tomonida turganimizmi? Mana shuni bilishligimiz biz uchun katta narsa. Ibrohim alayhisalomni olovga yoqqan paytda chumoli og'zi bilan suv tashigan deyiladi. Shunda chumoliga sen nima ham qilarding buncha katta olovni o'chirib qanday o'chirasan og'zing bilan tashigan suv bilan deganda aytgan ekanki, men bilaman o'chirolmayman, lekin men Ibrohim tarafdaman, shuni bildirib qo'yish uchun qilyapman. Muhim masofani oxiriga yetib borishda emas. Muhim yo'lda bo'lishligimiz. Tashvoqaga o'xshab yursak ham yo'lda bo'laylik. Bir kuni inshaalloh o'sha yo'lda oxiriga boramiz. Bu yo'lda boshi biz banchida turgan bo'lsak, oxiri Alloh subhanahu va taologa boradigan sirotul mustaqim bu. Mustaqim yo'l bu, to'g'ri yo'l va eng yaqin yo'l va katta yo'l bu.